assalomu alaykum yana bir bor qalaysizlar yaxshimisizlar tinch omon yuribsizlarmi bug'lanish va kondensatsiya mavzusiga kelibmiz to'yingan va to'yinmagan bug' judayam ko'p odam bir chalkashib adashib yuradigan mavzu lekin ajoyib mavzu hayotiy mavzu ho'p qirq oltinchi paragraf yozaylik qirq oltinchi paragraf bug'lanish bug'lanish va kondensatsiya kondensatsiya keyin to'yingan va to'yinmagan bug' to'yingan va to'yinmagan hali to'ymagan to'yinmagan bug' to'yingani bo'lar ekan bug'di to'yinmagani ekan bu ana o'shalarni farqlarini tushunamiz hozir nima u bug'lanish nima ketaveradi xullas birinchi yana bug'lanish nima degan savol ekan birinchi qoy bir bug'lanish deb qo'yamiz uni bug'lanish yozing suyuqlik sirtidan suyuqlik sirtidan suyuqlik molekulalarining uchib chiqish uchib chiqa boshlash holati bug'lanish bo'ladi tushunarli suyuqlik sirtidan suyuqlikni molekulalari uchib chiqishni boshlasa demak u bu, bug'lanayotgan bo'ladi buni bilamiz to'g'rimi endi keyingisi kondensatsiyani bilmaysiz manimcha ikkinchi kondensatsiya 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 nima yozing bug'lanishga teskari jarayon nuqta ya'ni suv bug'ini suyuqlikka aylanish jarayoni deysiz ya'ni mana kondensatsiya degani bug'lanishga teskari jarayon ekan ya'ni suv bug'ini suyuqlikka aylanish jarayoni ekan tushunarlimi mana masalan nima deb ko'pchilik ko'rgan qanday misolda tushuntirsam ularga masalan oshxonaga kirib ko'rgan bo'lsanglar endi o'g'il bolalarga tegishli bu qizlar albatta kirib ko'rgan ko'p choy qaynatasizlar e, yoz payti nima qilasizlar bonka yopasizlar to'g'rimi o'sha bonkani bunday qilib qo'yasizlarku to'g'rimi choynakni ustiga ya'ni parda tozalash kerak bo'ladiku bankani to'g'rimi ya'ni bug'ni jo'nataveramiz ichiga jo'nataveramiz ichi nima bo'lib qoladi suv bo'lib qoladi ya'ni o'sha yerga kirgandan keyin bu soviydida nima qiladi suyuqlik bo'lib oqib tushishni boshlaydi tushunarlimi bu parli tozalashbla ana yani. keyingisi sublimatsiya nima debdi u ana yani. sublimatsiya judayam zo'r narsa bu uchinchi sublimatsiya bilib qo'ygan yaxshi bilmay yurgandan to'g'rimi bilib qo'yinglar yaxshi narsalar bo'lyapti demak sublimatsiya jismning qattiq holatdan to'g'ridan to'g'ri bug' holatga o'tishi ana ko'rdinglarmi zo'ra yozinglar jismning qattiq holatdan to'g'ridan to'g'ri bug' holatga o'tishi ekan shunaqa bo'lishi mumkinmi o'zi jism qattiq holatdan to'g'ridan to'g'ri bu holatga o'tishi mumkinmi mü? suyulmasdan masalan muz bu holatga o'tish uchun oldin suyulib suv bo'lishi kerak keyin bug' bo'lishi kerak lekin unaqa emas boshqa jismlar bor ekan to'g'ridan to'g'ri bu holatga toğru ekan ya'ni gaz holatiga ekan masalan misol aytaman qaranglar limon shunday bo'lamiz ikkiga bo'ldik pichoq bilan shunday bo'lamiza burunni yoniga opib kelib turib desak nima bo'ladi büleni. hidini bilamizmi bilmaymizmi ha bilinadi to'g'rimi ya'ni qattiq holatdan to'g'ridan to'g'ri nima bu holatga o'tyapti degani hid bilyapmiz yoki olma olma bunday qilib desak nima u suyulib keyin gazga aylanib keyin burnimizga kiryaptimi yo'q ya'ni qattiq holatdan to'g'ridan to'g'ri gaz holatga o'tyapti yoki atirgul atirgulni shunday oldik u qattiq holatda to'g'rimi yumshoq bo'lsa ham qattiq holatda hop desak oldin suyulib keyin bug' bo'lmayaptiku bu ya'ni qattiq holatda to'g'ridan to'g'ri bug' holatga o'tyapti ya'ni gaz holatga tushunarlimi mana atirgulni eslaganimga atirgulni dimog'imga urganday bo'ldi nimagadir limon yeganday bo'ldinglarmi sizlar ham bunday qilib bul turib mazza qilasizlara <laughs> hop ana yana aptekaga kirsanglar har xil dorilar hidi chiqib yotadi to'g'rimi o'sha dorilarni o'zi tabletka bo'lsa ham nima bo'ladi hidi chiqadi tushunarlimi ya'ni qattiq bo'lsa ham hidi chiqib turadida ya'ni o'sha qattiq holatdan to'g'ridan to'g'ri gaz holatga o'tyapti degan aa sublimatsiya keyin dinamik muvozanat ekan keyingisi to'rtinchi dinamik muvozanat dinamik muvozanat yozing birlik vaqt ichida ko'tarilayotgan va tushayotgan molekulalar soni teng bo'ladigan holat ana birlik vaqt ichida ko'tarilayotgan va qaytib tushayotgan molekulalar soni teng bo'ladigan ya'ni bir sekundda o'n mingta molekula bitta suyuqlikni ustidan ko'tarilayotgan bo'lsa yana o'n mingtasi kondensatsiya bo'lib qaytib tushayotgan bo'lishi kerak ha ana bug'lanish va kondensatsiyani ko'r shu yerda mana suyuqlik bor mana shu idishni ichida bir sekundni ichida mana bug'lanyapti o'n mingta molekula bug'lanib chiqyapti va ko'tarilgan o'n mingtasi boshqa bundan oldin ko'tarilgan o'n mingtasi qaytib tushishyapti ana shu holat dinamik muvozanat holati ekan tushunarlimi endi bu manimcha to'yingan bug'ga keldik chunki dinamik muvozanatdan keyin albatta to'yingan bug' degan savol tug'iladi ana to'yingan bug' nima ekan beshinchi beshinchi to'yingan bug' to'yingan bug' ana o'z suyuqligi bilan o'z suyuqligi bilan dinamik muvozanatda bo'lgan bug' deysiz ya'ni o'z suyuqligi bilan dinamik muvozanatda bo'lgan bug' deymiz ekan ani to'yingan bug' ya'ni o'zini suyuqligi bilan dinamik muvozanatda bo'lishi kerak ya'ni undan ajralib chiqayotganlar va qaytib tushayotganlar soni teng bo'lishi kerak ekan to'yingan bug' bo'lishi uchun tushunarlimi hozirgina mana dinamik muvozanatda gaplashdik a ya. demak to'yingan bug' bo'lishi uchun o'zini suyuqligidan ajralib chiqayotgan molekulalar soni bilan o'sha paytda qaytib tushayotgan molekulalar soni teng bo'lsa u to'yingan bug' bo'lar ekan to'yinmagan bug' nima debdi to'yinmagan bug' endi yozib o'tirish shartmi ha mayli sizlar yozarsizlar hech bo'lmasa to'yinmagan bu mavzu rosa nazariyaga boy ekana to'yinmagan bug' o'z suyuqligi bilan dinamik muvozanatda bo'lmagan bug' bo'ladida endi ya'ni e, ikki mingta molekula chiqayotgan bo'lsa bir vaqtda o'sha paytda o'n sakkiz mingtasi qaytib tushayotgan bo'lsa bu dinamik muvozanatda bo'lmaydi va u to'yinmagan hisoblanadi a bunda masalan ikki mingtasi bir sekundda ko'tarilayotgan bo'lsa va o'sha bir sekund ichida ikki mingtasi qaytib tushayotgan bo'lsa u o'zi suyuqligi bilan dinamik muvozanatda bo'ladi va to'yingan bu hisoblanadi deydimi uxlab qolmang <laughs> shunaqa uyg'otib turaman partial bosim nim partsial bosim endi keling mana bitta idishga ikki xil gaz qamaymiz ya'ni geli va vodorod qalmaylik umumiy bosimi masalan umumiy bosimi ikkitasini bosimini yig'indisi bo'ladi to'g'rimi endi har biri o'zi alohida alohida bosim hosil qiladi to'g'rimi mana shu gazlarni bu alohida bosim hosil qiladi va bu alohida bosim hosil qiladi va ikkalasi qo'shilib falon bosimni hosil qiladi demak faqatgina gelini hosil qilayotgan bosimi gelini partsial bosimi bo'ladi faqatgina vodorodni hosil qilayotgan demak vodorodni partial bosim bo'ladi ya'ni faqatgina o'sha gazni berayotgan bosimi partial bosim bo'ladi ya'ni bitta gazni o'zi berayotgan bosim tushunarlimi masalan uch to'rt xil gaz qamalgan bo'lsa uch to'rt xil gaz qamalgan bo'lishi mumkin masalan mana buncha qismiga kislorod o ikki c o ikki yoki vodorod yana bitta ozgina demak buni bosimi o'ziniki o'zini berayotgan bosimi partial bosimi buni ham o'zini berayotgan bosimi partial bosim buni ham o'zini berayotgan bosimi partial bosimi bo'ladi ya'ni o'zini bera oladigan bosimda u faqat endi umumiy bosim ana shu partial bosimlarni yig'indisiga teng bo'ladi bo'ldi chuqurlashmaymiz demak e, to'yingan bug' bosimi qanday de topiladi debdi to'yingan bug' bosimi mana bunday topiladi p teng n kat to'yingan bug'dni bosimi hajmga bog'liq emas deydiku ana shunaqa xo'p qanday savollar bor ekan man bir ko'ribayana bo'ldi ekan demak tugabti mavzuyimiz qirq oltinchi paragraf bo'yicha chiqmaganlarni al xorazmiy fiziklar telegram kanaliga o'tasiz o'sha yerda biriktirilgan guruh bor kanalga biriktirilgan o'sha guruhda bemalol so'rashlaringiz mumkin bu, bu kanalga esa masalalarni zo'rlarini tashab turamiz so'rayveringlar tortinmasdan